Xullas, qarang, man ko'pchilikdan bir xil gap eshitamanda. Misol uchun, bitta odamni 100 000 ta obunachisi borda и u aytadi: "Man qo'ygan video organik как minimum 60 000 ta, 70 000 ta просмотр bo'ladi", deyishadi. Shunga ekspert sifatida siz qanaqa qaraysiz? Xo'p, ekspert sifatida qaraydigan bo'lsam, 100 000 ta organik obunachini история просмотры o'rta hisobda 3-5% tashkil qiladi o'zi. Misol uchun, 3000 ta, 5000 ta история ko'rishadi. Agar video reelsi zo'r bo'lmasa, kontent zo'r bo'lmasa, reelslari ham где-то 3000, 5000 ta bo'ladi, undan oshmaydi. Chunki mana 100 000 ta obunachisi bor uni, to'g'rimi? To'g'ri. U odamlar yana boshqalarga ham obuna bo'lgan uni obunachilarida. Ularni orasida ko'rinmay qoladi agar kontent zo'r bo'lmasa, uchadigan и anavi reaksiyalar ko'p bo'lmasa, u kontentni 3000 ta, 5000 ta bilan qotib qoladi. 100 000 ta organik obunachisi bo'lsa ham. Agar kontenti zo'r bo'lib, huklari zo'r bo'lib, uchadigan kontent bo'lsa, u 1 millionni ham urib qo'yadi. 100 ta, ya 100 000 ta obunachi bilan. Tushunarli.